Assalomu alaykum zo'rchi meni yashar deb muxlislari. Biz boshladik. Oktyabrda to'y bo'lar ekan, lekin sizniki emas. Avrol Baxtiyorovichi farqi yo'q, zar qog'oz ko'rib olib chiqib ketaveradi, kinodan qilib, to'g'rimi? Bitta berganda Halima 7 ta savol berdi. Savol uchun kattakon rahmat. Shu kuchingizni ayolingizga nisbatan ishlatasizmi yo'qmi? Savol ochiq qoldi, Halima. Rashk degan tushuncha bor. Rashkim yomon kuchliman. Menga bunaqa sportchi bola kerakman. Hali senga sportchi o'ylayotgani yo'q, o'tir. Men o'z karyeram uchun kurashib yashayman. Erim bola tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Oilani eplasang, karyera qilasan. Eplomasang, qilmay qo'ya qol. Hurmatli boshlovchilar, ming bor uzr, maylimi biz gaplashsak. Aktrisalikni tanlagan ekan, bu qiz menga umuman yoqmadi. Men yuragim ushlab qoldi. Mana men uyda Halima kenayman, ko'cha chiqqandan keyin ona sherman, o'ylab gaplashlaring deydi. Rostini aytaman, bu kishini tanimayman. Ye, kalla qo'ydi-yu. Gapirmang desiz, oxirigacha jim bo'l. Arazlab ham qo'yasizlar, toba. Bo'ldi, bo'ldi, uzr. Kattakon rahmat, lekin asal oyi qishloqda bo'ladi. Assalomu alaykum. Inson hayotidagi eng katta yetishmovchilik bu tushunmovchiligi ekan. Xo'sh, inson hayotidagi eng buyuk qarz nima ekan? O'ylab ko'rganmisiz shu vaqtda? Bu haqda dastur so'ngida azizlar. Assalomu alaykum zo'rchi meni yashar deb muxlislari. Yor-yor ko'rsatuv yana efirda muxotibam aytganlaridek, nimadan odamni ko'yni to'lmasligi uchun? Albatta butun baxt bo'lmagandan keyin ko'yni to'lmaydi. Albatta yor-yor dasturi sizlarning baxtli bo'lishingizga xizmat qiladi. Biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Mani nazarimda kimga nima yetishmasa ham hamma narsaga shukr qilishni bilish kerak, sabr qilishni bilish kerak va yor-yor ko'rsatuvdi bugun Abror Baxtiyorovich shuncha sabrlarini evaziga bugungi ko'rsatuvda shunaqa kiyovla kelgan. Halima opa. Mana qog'ozni olib, boshqacha. Qog'ozni olib, tayyorlanib turing. Qani ketdik. Maylimi dasturni boshlab olsak? Mayli, opa ruxsat. Azizlar, nima bo'lganda ham xush kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Ayting, ayting ilohim, mana shu go'shangida bugun bir chiroyli oila qurilsin-u hammamiz ilohim. Mana shu qurilgan oiladan ilohim quvonaylik. Dastur avvalida hamkorlarimizni eslatib o'tamiz. Demak, Faberlic kompaniyasiga va albatta Bolidam liboslar do'koni. Shuningdek, bugungi ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga minnatdorchilik bildiramiz va dasturimizni boshlaymiz. Ha, Abror Baxtiyorovich o'zidan-o'zi quvonmayapti Halimaxon. Bugun nimaga eng vaqtli hammamizdan kelib kutib o'tiribdi desam, endi mendan ko'p vaqtli kelgan yo'q, vaqtli sabab bor ekan. Nima sababi deng? Nima ekan? Bugun yaxshi kiyovlar ketdi. Xo'p, demak mana shu yaxshi kiyovlardan birini biz chaqiramiz. Marhamat, Odilxon Kamolov. Odilxonmi? Instagram va internet tarmog'ini qirollaridan. Odilxon Kamolov 22 yoshda Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanidan uylanmagan, tabiatdan juda quvnoq yigit. Tomoshabinlarga MMA kurashchisi sifatida yaxshi tanish bo'lgan Odilxon yor-yor dasturida o'z baxtini topishiga aniq ishonadi. Kepsiz, keling. Qasay chalamiz. Assalom. Yaxshi keling. Keling, keling, keling. Qasay nimaga chalganini bilasizmi? Yo'q. Qani endi bugun yayraydi endi. Abror Baxtiyorovich. Mana bundan oldingilar yomon emas edi. Shunchaki bunaqa odamlarga kuyov jo'ra bo'lish men uchun bir qanaqadir darajada sharaf bu. Keling yangani aytmaysiz uni. Keling yangiga qani. Torozda ham, toshda ham bosib qo'yamiz, esdichi. Lekin men azizlar hech kimni ajratmayman. Kim kelsa ham shu men uy bekasi deydimi, xotinim uradi deydimi, Captiva'm to'la gul bilan kelsin deydimi, 8-inchi mo'jizaman deydimi. Shunda qarab turib tinglayveraman, eshitaveraman. Asab butun-da, opa. Asab butun. Odilxon, xush kelibsiz studiyamizga. Endi hozir haqiqatan ham Abror Baxtiyorovich hozir boshlaydi maqtashni. Va albatta sizdagi bironda bir kamchiligini ham bilasizmi? Abror Baxtiyorovich yoki darrov maqtashdan boshlaysizmi? Men gapni nimadan ham boshlayman, aytaymi? Xo'sh. Boya siz aytdingiz-ku, men hammaga bir xil qarayman. Men Halimamni xohlamaymanmi, hamma erkaklarga men bir xil qaray olmayman.
Sabab? Sabab, erkek kişinin baribir boshqalardan ajratib turadigan jihatlari bo'ladi. Xarakteri bo'ladi. Xarakteri bo'sh erkaklar, xarakteri aytaylik nima desam bo'ladi? Men tushundim sizni. O'zini hurmat qilmaydigan odamlarni qanaqa qilib hurmat qilasiz? O'zi hech narsani xohlamaydigan, hech narsaga harakat qilmaydigan odamlar bilan boshqacha gaplashilinadi ba. Onasini boshlab keladigan erkaklar demoqchisan-da, ya? Yo, endi yo'q. Ya endi hammaga qarashsan-ku. O'sha qarasham bitta shunaqa yo'li ham bor. Ko'rding, guvoh bo'ldingku bu narsaga. Endi bu yerda nimaga men bugun kayfiyatim yaxshi? Bugun meni maqtashim shart emas bo'lgan odamlar keldi. Yaxshi. Men maqtashing kerak. Bilasizmi, men Abror Baxtiyorovich, men aytgan gapimga javob beraman. Men nima uchun hammaga birdek qarayman dedim. Halimaxon hozir aytdi-yu, opani asablari butun deb. Mana shu yoriyo dasturidan bir najot izlab keladigan. Shu yoqqa borsam hozir albatta bir hayotimda o'zgarish bo'ladi deb chin dildan niyat bilan qilib keladiganlarni-chi, men bir xilda ko'raman Abrorjon. To'g'ri. Bu sizning qarashlaringiz. Ha, albatta. Bu sizning qarashlaringiz. Endi bir xil qaraganda men misol uchun nimaga unaqa deyapman? Mana hozir bularga men ba'zi bir narsalarni o'rgatishim mumkin. Lekin bundan oldin aytaylik bir ikkita oldingi ko'rsatuvda kelgan odamlarga ularga deyarli hamma narsani o'rgatish kerak edi. Men bir xil qaray olmayman. Agar bir xil qarasam, unda ularga ham hozir odamlar. Shuning uchun siz Abror Baxtiyorovsiz, shuning uchun men muhabbat qabrayman-da. Odiljon, oktyabrda to'y bo'lar ekan, lekin sizniki emas. Ukangizniki. Siz qayerdan eshitdingiz? Sabab? Yo'q. Gapni olib qo'shmang. Nimaga siz o'ylanmasdan turib ukangiz o'ylanyapti oktyabr oyida va oktyabr oyida sizni nazarimda jangingiz ham. Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu ko'rsatuvda mehmon bo'lganimizdan xursandmiz. Endi ko'pchilik kuzatuvchilar, ba'zi bir muxlislar deylik, ushbu ko'rsatuv haqida salbiy fikrda bo'ladiganlar ham bor, ba'zi ishtirokchilarni ko'rib, lekin ushbu ko'rsatuvda ishtirok etish taklifini o'zim qiziqib ko'rdim. Sababi bu yer qanaqa tushuntirsam ekan. Juda ham bu oila muqaddas narsa. Men baribir endi komil inson darajasiga yetish qiyin. Inson so'zini ma'no so'zi adashuvchi degan ma'noni anglatadi. Komil inson qanaqa bo'lishi kerak? Haqiqiy erkak kishi qanaqa bo'lishi kerak? Qanaqa mas'uliyatlar bo'lishi kerak? Insonlar nazridagi haqiqiy kuyov qanaqa bo'lishi kerak? Shu jumladan shu taraflarni o'zimga yaxshi taraflarini, plus taraflarini olish uchun ushbu ko'rsatuvga keldim. Ajab emas. Xo'p, endi shu narsani aytib o'tsa, demak, sendan oldin ukang tayyorda hayotga hozir turmush qurishga, to'g'rimi, uylanishga. Endi nima deymiz? Ukam oktyabrda to'yi aytganlardek, endi qayerdan eshitdilar bilmadim. Endi xotib qo'y. Bizniki boya o'zlari to'g'irlab ketganda, oktyabrda jangimiz. Oktyabrda musobaqamiz ozgina endi sport karyeramiz bor. Xudo xolisi chiroyli g'alabalarni qo'lga kiritib, bir nechta janglardan o'tgandan keyin, Halima opa, undan keyin bizga navbat deb bildim o'zim uchun. Yana bitta narsani qo'shimcha qilmoqchiman. Boya juda ham ko'p maqtovlar qildingiz. Qanaqa tursam ekan. Hamma qatori oddiy yigitmiz, oddiy insonmiz, kamchiliklarimiz ko'p. Bu ta'riflarga, bu aytilgan gaplarga hali loyiq inson emasman deb o'ylayman o'zimni. O'zim o'rgilay, juda kam tarbiya olgan. Abror Baxtiyorovichchi farqi yo'q, zar qog'oz ko'rib olib chiqib ketaveradi, mashinadan qilib, to'g'rimi? Endi o'zi mana inson adashuvchi deb aytdi. Men shunchaki yaxshisini oshirib, yomonini yashiraman azgina. Yo'q, bizda mana qarasiz, odilsan. Sportsmen tarafdan agar seni ben o'zimni ko'zim bilan qaraganda sen nima bo'lishingdan qat'iy nazar vatandoshimiz seni ko'p ko'taraman deb aytib kuyovsan. Kamchiligini ham, kamchilik maslarini ham biz bu yerda ochib, chunki sen xalq ko'ryapti. Ertaga mana ukendan keyin uylansang, xudo xolisi yutib chiqsang, g'alaba bo'lsa, mani o'g'lim chempion deb onaning boshlarini g'oz ko'tarib, lubboy uyiga ona biz uddaladik degan gapim bor, ko'pchilik yaxshi ko'radigan. O'sha boshlarini g'oz tutib boranlar-ku, ana o'shanda u boshqa narsa deb, chunki Abror Baxtiyorovich o'ylab ko'r, endi bilmadim qaysi sportsmenlarni kuyov jo'ra qilmoqchiman, lekin mana men o'tiribdi, men tayyorman. Bapta asli bo'ldi, bapta. Kuyov jo'ra bo'lsa, men xursandman. Bo'l, agar mobodo savollaringiz bo'lsa, beringlar. Xo'p, menda savol bor. Xo'p. Advokat sifatida. Lekin siz bu yerda advokat sifatida emas, siz ta'rifi tashbihini hali keltirmadingiz. Men kutib turgandim va yana siz nima aynan bugun kuyov jo'ra roldagi inson nimadir
Hozir aytadimmi deyotdim, balkim qo'shib to'yni qilinglar. Endi biz ota-onaga sal yordam beradi deb aytasizmi deb turdim. To'xtavorat aka o'zlar hozir shuni aytardilar-da, Abror Baxtiyor. Yaxshi ot keyin chopadi. Men o'zim to'g'riman, men bular to'g'rilar deb aytaman. Masalan, Odilni favqulodda taniydi-da, masalan, chet olamda ham masalan O'zbekiston bayrog'ini ko'taradigan bolalar, lekin shaxsiy hayoti to'g'risida ko'pchilik bilmaydi. Sen shaxsiy hayot to'g'risida gapir bizaga. Oilada nechta, qanaqa nima ish qilishadi uydagilar, hamma narsa et. Hozir oldimda Odilxon o'tiribdi. Onasini yetaklab o'tiradigan odam. Yo'q, endi sen suhbatini oldingda yoki men savol beraman. Bularni o'zlarini tillari bor, o'zlari yaxshi bilib gapiradilar, o'zlari bemalol so'rayvering. Mana javob beradi. Oilada nechtasizlar? Marhamat. Oilada 2 qiz, 2 o'g'il, 2 opacham aka-ukalarga turmushga chiqishgan. Ukam bor. 21 yoshda. Shunday. Shoshqaloq. Yo'q, shoshqaloq emas. Ukam juda ham og'ir bosiq. Misol uchun men o'zimni o'qqa, cho'qqa uraman. Bu ishni ham qilishni harakatidaman, lekin ukam arqonni uzun tashab qo'yadigan inson. Juda ham o'ylab ish qiladi. Endi tanlovini, fikrini butun oila bilan qo'llab-quvvatladik va baxtini bersin yoshlari deymiz. Bilasizmi, Nurxon nafas haqida deysizmi? Yoki Hasan Boy haqidami, Ruslan Nuriddinovmi? 35 yillik faoliyatimda juda ko'plab jahon chempionlari haqida film qilganman. Mendan xafa bo'lmanglar ukajonlarim, hammasini yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Lekin shularning ichida mana shu bola juda ham sizga so'zamol bola ekan. Chunki ko'p kitob o'qishi bilinadi. Men uzr so'rayman. Sizlar ham balki ko'p kitob o'qirsizlar, lekin shu bola chiqarib bera oldi. Qarang, inson degani deydi, bu adashuvchi degani degan gapi Halima bilan meni yodimizda shu narsa qolib ketdi. Bilardik biz. Endi Odilxon, MMA bo'yicha siz aynan nega shu yo'lni tanlagansiz? Chunki buni aynan O'zbekistondagi ta'sischisi Murodxon Xonto'rayev. Shu tiriklik chog'ida shu inson bilan uchrasha olganmisiz? Avvalambor savol uchun rahmat. Insonda armon degan narsa bo'ladi. Men havaskor sportchiman, hali o'zimni professional darajada deb o'tirmayman. Bu to'g'ri, men mag'lub qilgan, men jangga chiqqan yigitlar professional bolaligidan shu sport bilan shug'ullangan taniqli Osiyo miqyosidagi jangchilar, lekin insonni yuragi, ya'ni ustozlari bir gapi bor. Sportchining yuragi ko'p narsaga qodir deydi. Avvalambor yurak baquvvat bo'lishi kerak. Yashang. Shu yuragimizga ishonib, ota-onamizning duosiga qarab turgan 36-37 million aholini ko'zi uchun jangga chiqqanmiz. Qanaqa uchun tursam ekan? Professional sportchi deb hisoblamayman o'zimni. Ko'pchilik endi sportchi deydi, ba'zi bir katta sportchilar qatoriga qo'yadi, lekin men o'zimni professional sportchi deb hisoblamayman. Ushbu sportga kirganimga bir necha yil bo'ldi. Lekin o'sha vaqt oralig'ida marhum Murodxon To'rayevni qanday bo'lish kerak? Nima uchun endi sportchini deb gapiryapsiz? Endi har qanday insonda endi o'zimni tushuncham oddiy inson sifatida aytaman. Bir xillarni boshida mana bunday gap bor-da, u sportsmen jahlisi urib qo'yadi degan fikr paydo bo'ladi. Xohlasang, xohlamasang shu narsa-da. Ko'r bo'lsa o'tib ketib kuyib keladi deydi. Artist bo'lsa uni muxlislari ko'p, bu kim bilan kelib qoladi deydi. Vot sportchi, masalan, umuman endi masalan azart bo'ladi-da bu ringda, to'g'rimi? Shunaqa narsa hayotda ham bormi yoki ayollarga unaqa jahling chiqmaydimi? Baribir endi sportchiga bari o'ylab deyapti-da qizlar. O'zi umuman oyingni nima xohlaydilar? Sen nima xohlaysan? Qanaqa qiz bo'lish kerak? Sani xonadoningga qanaqa qizlar to'g'ri keladi? Yoshi qanaqa bo'lish kerak? O'qigan, ishlagan, sani tushunchang bo'yicha qanaqa qiz bo'lish kerak? Sen uyingga loyu kelin qanaqa bo'lish kerak? Savol uchun. Bitta berganda Halima 7 ta savol berdi. Rahmat. Qiziqyaptiki, kayfiyati bordirki, shu savollarni beryapti. Savol uchun kattakon rahmat. Yashang. Nima deymiz? Birinchi navbatda ota-onani hurmatini joyiga qo'ygan, ota-onasining tarbiyasini olgan bo'lish kerak. Ya'ni faqat men bilan iborat emas-ku hayot. Otam bor, onam bor. Ularni yaxshi muomala bilan, chiroyli qo'li ko'ksida bo'lib tursa, birinchidan. Endi bu ta'riflar endi o'zini o'zi kelib chiqadigan ta'riflar, qolaversa davom etadigan. Endi imondan menga nisbatan, sportchiga nisbatan dedingiz, aytishga majburman bu narsani. Bilimli bo'lish kerak. Nima uchun? Chunki kelajak avlod kim desa Odilxonning farzandi deydi. Kim desa Odilxonning o'g'li, Odilxonning qizi deydi. Ertaga elementar
savollari berib tursa, ona javob bera olmay qolsa yoki qandaydir bir so'z jihatdan ham qaloq bo'lib tursa bo'lmaydi-ku. Bilimli bo'lsa, qolgani bizni kuch bilan birdan oshqozon masalasi nima bo'ladi? Oshqozon bir xilla uychi xotin xolaydi. Mana bilimli bo'lsa, mana institut bitirgan bo'lsa yoki ikkita kursi bitta, masalan, hozir masalan keladigan qizlarimiz senga loyiq bo'lmasligi mumkin, lekin tomoshabinlar ichida hozir shunaqa zamon bo'lib ketdi-da, kiraylik sen uyingga suv ichib yuborishadi-da. Shunaqa joylari ham bor-da. Bu men o'zimni atrofimdagilardan eshitdim ham-da. Bu narsani rost ekasim bo'ldi-da, bunaqa narsa endi. Bilmayman, odamlarni ovchimi, suvchimi. Xullas qaram, bitta yana savol-da. Oshqozon masalasi, kuydir pishir, bari yeysan, erkak kishi ku yaxshi-ku, yaxshi yeydi. Oshqozon orqali kiradi. Qiziqli masala deb. Uzr so'rayman, hozir Halima xon, bitta savolingizga javob bersin. Halima xon bitta zo'r savol berdi. Siz mana sportchisiz. Shu kuchingizni ayolingizga nisbatan ishlatasizmi yo'qmi? Shu savol chiqib qoldi, Halima. Xo'sh. Endi erkak kishini qovurg'asidan yaratgan ayol kishini. Xo'p. Menimcha ongi ishlaydigan Allohni tanigan inson ayol kishiga har qanaqa vaziyatda ham qo'lini ko'tarmasa kerak deb o'ylayman. Sportchi ayol yozilgan bo'lsa, sportchi qiz, sport bilan shug'ullan. Uni qo'li yugurib ketadi. Bo'lishi mumkin. Yo, qaysi manada bo'lishi mumkin. Sportchi ayol, misol uchun sportchiga uylanmayman, sportchi ayolga uylanmayman. U sport zalda katta bo'lgan degan tushuncha yo'q. Lekin aslida men o'ylayman, kelajakda meni farzandlarim sportchi bo'lishini xohlayman. Agar onasi ham sportchi bo'lsa, otasi ham sportchi bo'lsa, uni farzandini kelajakda musobaqalarga chiqayotganda veslarini, ovqatlarini, dietalarini nazorat qilishda otani o'zi qiynalmaydi. Ota musobaqada bo'ladi, ota chetda bo'ladi, ota demak, qarshimasdan sportchi qizlar bo'lsa, endi baribir qarshimasdan, pajalista albatta. Ana bo'lmasan zo'r bo'lsa kelsin. Xuddi mana shunaqa zo'r kelinlardan bittasini tayyorlaganmiz, Dilafruz Usmonova. Dilafruz Usmonova 22 yoshda Toshkent shahri Chilonzor tumanidan turmushga chiqmagan kasbi aktrisa. Dilafruz uni tushunadigan va sevimli kasbi bilan shug'ullanishiga qarshilik qilmaydigan turmush o'rtog'ini izlamoqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga bunaqa sportchi bola kerak emas. Hali o'zicha gaplarni juda ham ko'p gapiradi. Hali senga sportchi o'ylamayotgani yo'q. Endi ming bor uzr, erkak kishi degani faqat kuchi bilan emas, aql farosati bilan ham ko'rinadi. Nima deymiz endi? Qoyil. Nima deymiz endi? Har qanaqa vaziyatda o'zimizni bosishimiz kerak. Nima deymiz? Eshitamiz, ko'ramiz. Yo'q, bu ringga chiqdim, raqibchi deb o'ylab, arqusiga qaraganda face to face qiladi. Nima, Dilafruzga shunaqa bir vazifa yuklatilganda jahli chiqadigan bir gapni gapirish kerak edi. Lekin-chi, Odilbek bilmadim, agar men bo'lsam hozir nima deyapti bu deb qochib ketardim, to'g'risi. O'zim bo'lsam haqiqiy tan berdim, Odilbek. Tarbiya zo'r. Bu topamni sinalinglar, ozgina qitulinglar. Uzr so'rab, uzr so'rashingiz mumkin. Bo'ldi, bo'ldi. Uzr rostdan ham menga yuklatilgan vazifa edi. O'zim ham hayron bo'lib, uje dodirib ham qoldim ancha. Jangni oldim, face to face bo'ladi. Shunaqa qilmoqchi edim. Sina bilan o'g'il bola face to face qilsa lekin. Nima bo'lmaydi? Xo'sh, Dilafruz xon, yaxshimisiz? Sizni yoshingiz 22 dami hozir? 22 yoshman. Nimaga aynan aktrisalikni tanlagansiz? Bu oldiniga havas hobbi edi. Keyinchi. Asta-asta ichiga kirib borgan sayinim o'sha kasbimga aylandi. Hozir jiddiy shug'ullanaman. Hech qancha bo'lmadi men ijod boshlaganimga 2022 yil fevral oyida Alisher Farmonov bilan Vine'da birinchi bor sinab ko'rganman. Blogerlik sohasida televideniyalarga chiqishni boshladim, katta-katta nimalarga chiqishni boshladim. Hozirda seriallarda bo'ldim. Bu yil imtihon topshirdingmi Toshkent davlat san'at oliygohiga, madaniyat? Juda ham xohlagandim, topshiraman. Yo'q, xohish bor, nimaga topshirmadim? Xohish bor edi, ishoning, men vaqt topolmadim. Yo'q, endi shunaqa oddiy vaqt topolmadim. Endi o'sha hamchi, o'sha ham bitta odamni ana fundamentini baquvvat qilishga, masalan, vayinchi ham bitta narsani to'g'ri tushunding, vayinchi vaqtinchalikdi, kasb emas bu. Inshaalloh. Endi lekin sen vaqtdan yutqizasan, shuni esingdan chiqarmagin. Menga tayyorgarlik juda to'g'ri o'tirgan. Bizani ishlab qolib ketyapti. Qani xafa. Qani turishimiz kerakdi. Bitta muhim masalalar turibdi-yu. Yo, endi men bir dunyo qarashini men bilishim kerak-ku. Nimaga vaqtni o'tkazyapti? Vayinchida har tomonlama o'tgandan keyin. Har tomonlama yaqindan maslahat berilyapti. Xo'sh. Endi bitta narsa, Dilafruz. Odilxon haqida eshitdingiz hozir.
Tanıyorsunuz. Tanıyorum. Instagram'dan, Telegram tarmoqlardan ham keladi bu bola haqida doim yangi ma'lumotlar. Sizni o'zingiz masalan Odilxonday masalan sportchi yoki bo'lmasam hech masalan doimo yoningizda bo'lmaydi-da endi to'g'risi. Faqat jangma-jang. Uy xuddi o'zlari uyda o'tiradigan deb gapiryapti FBTP. Shunga olib kelyapman. Seriallarda syomkada yursa. Hozircha qiziqtira olmayapsizlar, Halima opa. Hozircha qiziqtira olmayapsizlar. Hozircha olib kelyapmanki, endi doim janglarda nimalarda yurishadi. Sizni ham deb bu syomka hozir aytdingizki, dokument hatto hujjatlarni topshirishga ham vaqtim bo'lmadi. Bola tarbiyasi nima bo'lar ekan keyin? Agar mabodo endi mabodo taqdir ketsa, mabodo karam. Men o'z karyeram uchun kurashib yashayman. Erim bola tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Men shunaqa hayot xohlayman. Rostdan. To'ylarmi bor, to'ylarmi bor? Voy, baribir bu kelinni quritaman, bilib qo'ying. Qo'ynimga o'tirmadimish. O'tirmadi. Qo'ydingmi, nima ishim bor mana? Ha? Ana, anaqa o'g'lingga yoqsa bo'ldi de. Kelinni bilmaysiz siz. U shunaqangi aferist, shunaqangi muttaham, shunaqangi o'zizga uverenni, tili yomon, tili zahar. Sen mi kara? Mal, egesi yokşigen bo'ladi. Kelin, kaynanası yokşigen bo'ladi. Tuzu mu? Uy joyini ta'minlab, mashinasini qilib berib qo'yib, karyerasiga yordam berib. Sana. Sochkalarga o'tirg'izib, kiyim kechak-kechak qilib, chet ellarga yuborsiz. Yana. Men faqat tug'ib berishim mumkin 9 oy chidab. Aha. Bu yog'iga bola tarbiyasi bilan erim shug'ullanish kerak. Bu hammasi hazil. Hazillashdi, lekin hayotga jiddiy qarash kerak. Baro lubu ayol, lubu erkakni baro hayoti jiddiy maqsadi bor. Bola tarbiyasi ota-ona birinchi o'rinda ota-ona shuncha yub tarab qop-qotta qilib bor bilganingni yetaklab kelgan deyishmaydi. Bu narsa o'zida ham bo'lgan. Ma'lumki sizlar uyda ham shunaqa. Karyera uchun hamma narsadan kechilmaydi, esingdan chiqib qolmasin, tushundingmi? Oilani eplasang karyera qilasan. Eplolmasang qilmay qo'ya qol. Hurmatli boshlovchilar, ming bor uzr, maylimi biz gaplashsak? Ha, mayli, qani. Gaplashing. Sizga savolim bor-da, konkretna javob bering faqat. Kamera uchun yoki kuzatuvchilari javob uchun emas, konkretna javob bering. Karyera yoki oila. Qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Hozirgi paytda oila. Keyinchi. Hozirgi paytda oilaviy baxt. Keyinchi. Demak, siz oila qurgandan keyinchi? Yo'q, qarang, karyeradan voz kechasiz, oilani deysiz. Yo'q, karyeradan hech qachon voz kechmayman. Hozir shunaqa dedi-yu? Yo, birinchi oila deganda, keyin asta-asta oilali aktrisalarimiz, oilali blogerlarimiz juda ham ko'p hozir O'zbekistonda. Ham oilani, ham karyerani eplasa, ayol kishi eplaydi, har doim eplaydi. Bu ishda birinchi oila qo'yildi. Oila deb. Birinchi oila deng-da hozir. Oila deb. Endi bu yerda mana qanday narsa bor. O'zimizning karyera. Men oiladan tashqarida emas. Men o'tgan safar ko'rsatuvlarda ham aytib o'tdim. Ayol kishi, masalan, o'qigan, bilimi bor, masalan, ayollar qizlarni xolasa, masalan, erkaklarimiz turmush qurishga. Demak, boshida bar ana bizda aytadi-yu, ana bolachaqadan 2-3ta bo'lguncha uyda qaraydi, keyin bu yog'iga bar er-xotin yordam qiladi bir-biriga yoki karyerasini davom ettirishga. Tinch oila bo'lsa, u davom ettirishi mumkin. Bu shunaqa demoqchi hozir. Birinchi oila, chunki men yo'q, karyeramni qilaman, oilam ki, biz Yevropada yashamaymiz, biz O'rta Osiyoda yashaymiz. Biz oilaparvar, millat tushunadigan, qarindosh urug'ini tushuradigan yoki yani boshqa chet elga o'sha 16 ga kirib ol bor bilganingni qil deydigan bizlarning avlod unaqa o'zbekchilikda unaqa narsa yo'q. 50 ga kirsa ham, 60 ga kirsa ham ota-ona agar tirik bo'ladigan bo'lsa, baribir u bolaligicha qoladi va o'shanday urf-odatga hammamiz yozilmagan qonun-qoidalarga bo'ysunishga majburmiz. Odil, prosta mana bunaqa narsa bor-da, masalan, aktrisami, sportsmenmi, kim bo'lishdan qat'i nazar, o'qigan, bilimi bor, ilmi bor, yoki shu dunyo qarash senga o'xshagan, masalan, tushunadigan hamma narsani-da. Sen o'zi qanaqa qaraysan? Misol uchun boshida babirchi mana hozir ukeng o'ylamoqdi-yu, to'g'rimi? Ukeng o'ylamoqdi, ikkita opinglar erga bari sizlar uyga kelin kerak ekan-da. O'shaning uchun sen hozir sport bilan karyeraga bergansan o'zingni, lekin bari uyga ota-onangni oldiga inson kerak. Qara, bari endi yosh qotdi bo'yapti, sekin suv sovug'iga qaraydigan. Qizlardan masalan aktrisami, misol uchun sportsmenmi, mezik qizmi, kim bo'lishdan qat'i nazar? Kelishi bilan ishlab ketsinmi o'zini kasbida davom ettirib yoki uyda o'tirib bolalik qilib uyda o'tirgandan keyin keyin karyerasiga ruxsat berasanmi? O'zing dunyo qarashing qanaqa? Uyda o'tkazib qo'ysam yoki ko'chaga chiqarib olasan? Rahmat. O'zbekchilik haqida gapirdingiz. O'zbekchilikni qo'shishga majburman, millichiligimiz baribir ham. Bizda oilani erkak kishi boqadi, ayol kishi uyga quruq qaytmasin erkak deydi. Erkak kishi kerak bo'lsa
g'ish qo'yadi, kerak bo'lsa taksichilik qiladi, любой ishni qiladi. Sportchilik ham men uchun kasb. Men oilamni ta'minlab qo'yaman. Endi nima deymiz? Bu qiz karyerani tanlagan ekan, aktrisalikni tanlagan ekan, bu qiz menga umuman yoqmadi, deya olmayman, hazillashdim albatta. Baribir. Men yuragimni ushlab qoldim. Nima bo'lyapti deb? To'g'risi. Baribir, yo'q. Qanaqacha tursam ekan. Bu inson tanlagan yo'l, bu inson tanlagan inson karyerasiga ham qanaqacha tursam ekan, oilaviy faoliyatiga ham qarshi bo'lmaydigan insonni tanlayaptilar, lekin bo'sh insonni yoki bo'lmasa umuman o'zbekchilikdan yiroq bo'lgan insonni xohlayapti. Nimaga? Albatta, gapingizlardan shunaqa kelib chiqyapti. Hali ham gapirmadingiz lekin hozir. Bo'sh inson emas, yo'q, nimaga? Bular hozir to'xtab tur, demak aktrisalar turmush o'rtog'i bo'sh bo'ladi, hammani tanlamoqchilar deysiz. Bu boyiga hazildan tashqari jiddiy savol berganda, birinchi o'rinda oilamni tanlayman men deb aytdi. Men shuncha odilga men savol beryapmanki, oilani tanlayapti, keyinchalik kasbiga qarshi chiqmaysanmi? Nobodi, bari chegarasi bo'ladi. Kim bilandir er-xotin rolini o'ynamaysan yoki anu 18 plus rol o'ynamaysan, lekin bordi keldi, o'lsin ajin, qanaqadir o'zingga yoshingga mos rolni bo'lsa, o'ynaysan degan ruxsat beriladimi yo'qmi? U hazillashib gapirdi. Men erim boqish kerak, anu qilish kerak, bu qilish. Uni olib tashlab. Men hali ham chiqarib yuboraman miyamdan u narsani. Yo'q, chiqarib yubor, udali, papku udali. Har bitta oilada ayol kishini oilani qildi, o'zini bitta dunyosi, o'zini qanaqadir kasbi bo'lmasa, u oilada o'zini hurmati ham bo'lmaydi deb hisoblayman. Agar eriz qizg'ansa-chi sizni? Er qizg'anmasligi uchun ayol kishi o'sha o'rinni chiroyli qilib saqlab qolish kerak. Qizg'anadigan ish qilish kerak emas ayol kishi. Ayol bo'ldimi? Rashk degan tushuncha bor. Rashkim yomon kishi. Ko'chada ayollar siz rashkingiz uchun hijob o'rab, polni uyida o'tirib ko'chaga esa polni paranjida chiqa olmaydi-ku. Bor shunaqa oilalar, to'g'ri. Hijob paranji haqida hech kim gapirmadi. Shunchaki o'zini hayoti, o'zini qanaqadir aniq inson u ham tug'ilganda qanaqadir orzular qilgan, o'yerga tegayotganda erim menga nimadirlar qilib beradi, qanaqadir ishlar. Mush erkak kishining o'zi karyera yaratib berishi mumkin. Yo'q, to'xtab turing. Hozir rashk haqida chiroyli tushuncha berdingiz Odilga, lekin rashkim yomon deb qo'ydi. O'zi Odilxonni masalan yonida bitta qiz bilan shunchaki gaplashib ko'ring, endi buni ham muxlis ko'p. Albatta. Xo'p, gapirib turgan bo'lsa, Odilbek ham endi unga yaxshi munosabati bo'lib gapirib turgan bo'lsa, siz uzoqdan qarab turib rashk qilmaysizmi? Uni to'g'ri tushunish kerak. Bu kishining munosabati. Ha, yo'qi yo'q. Rashk qilmaysizmi? Agar shunchaki to'g'ri munosabatda bo'lsak, albatta men rashk qilmayman. Bu ham inson, bu ham inson, faqat jinsi farq. Sevganmisiz? Yaxshi ko'rganmisiz? Ha. Umringizni bilmadingiz. Ishkanda o'lgan degin. Tirichili ham bor ekan demak, kech payt to'ygan chiqaman Halima opa. Hozir shunaqa gapiryaptilarki, go'yoki ular umuman rashk qilmagan odamdek. Abror Baxtiyorovich birikdi fikrlari o'zlariga to'g'ri kelmay qoladi-da. Hamma o'qisin, kitob o'qisin, bilimini oshirsin, ayollar nimaga o'qimaydi, nimaga bitta narsa qilmaydi deb boshqa ko'rsatuvlarda gapiryapsan-da, bu o'qiyapman, harakat qilyapman degan odamga nimaga ering boqsa uyda o'tirmayapsan degan narsa. Millionlarga chiqib, ziynatlarini ko'rsatmasin. Yo'q, ya, biz qancha pul topish kerak bo'lsa, nima qilib berish kerak bo'lsa, biz qilamiz. Nima kamchilik bo'lsa, erkak kishi to'ldiradi hamma narsa. Biz ayollarimizni, biz qizlarimizni ko'chaga qo'yib qo'yishimiz kerak emas. Ayollar nimaga o'qish kerak? Maylimi, 1 minut. Ayollar nimaga o'qish kerak? O'sha farzandni tarbiyalash uchun o'qish kerak. Bilish kerak. Albatta. Lekin hozirgi erkaklarda olgan maoshi Odilxonnikiga umuman mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Siz topasiz o'sha pulni, siz qilasiz o'sha karyerani. Hozir bizni zamonimizda qanchadan qancha erkaklarimiz ishsiz, joysiz, oilasiga norob qilishga qo'l qo'yib, javob berishga majburman. Ming bor uzr erkaklar haqida gapirdim. Ming bor uzr. Ming bor uzr. Har bitta erkak kishi, mani oilam, mani farzandim,
hiç kimden kem bulmasın deyip gerek bu sözü yırtık tapışkı da yürüsek hem tarzantları yakşı yakşı kimler ki işi için, yakşı yakşı maşınlar ki işi için hareket kıladı. O hazır çelik 2 milyon aylık kişiyle yaptı degeni, denli işim şuna kabul etti degenemez. Erkek kişinin olmadığına hiç kaçan oynayışı gereği var. 5 yıl. 5 yıl. Şimdi bu narsaya Bakhtiyar cevap versin. Senden aldın ki bu tür geldi bu arada. Kuniga 10 bin topama, 300 bin ayı topama. Lekin ailem topu almayan ben. 42 yaşki kırıp anasını okuyan erkeğiyle var. Ben studiyada işle atken hem de guvah. Hemen uzunluğun karıcı var. Sen şuna kadar fikir değilsen. Mela deyiz. Ben sana fadde işe kılamam. Lekin boşka hemen şuna kadar fikirleş kere. Yok kere. Lekin onunla alınıngilerini hem kurdun ki o kadar fikirdeki gel. Onunla alınıngiler hakkı demez. Aslında halk hakkı da getirdik yapmalısın. Gürüç kurmaksız bu neydi? Sen eşittir. Kurmaklar hakkı da yapmalısın. Adıl eşittir. Bu neresine sen yapmalısın. Ben sana fikirini 1000% koşulamam. Lekin Abram mutlu oturken ne istesini korup asabiyleş çıkıp gitmek diyen oldu de. Çoğun sen bize bitti kursatı bulan yakullap koymuyor musun bu neresine? Aldın hem kurduk, bundan keyin hem kuramız. Çünkü değil mi? Hazır edin. Boynun yağısı, yap buluşu mümkün emez. Hazır bu mesem. İplam iyiydi. Hazır bu mesem Adil bilen, de lafırsa kadar gap geçsin kursatı da keliyle. Adil, siz uziz ona izge kanakangi kelinini Çindiriz'den, Xudodan sorab keldiyiz. Yor yor dastur gel, okey? Sağ olun çünkü tekrar rahmet. Baya etkenim dey, fikrimde kalamam. Ota onamı hürmet kısın, şirin söz muamlali bulsun, okumuşli bulsun. Kogen kemçilikler, kogen yutuklar uzun örneği. O birbirini doldurup baru için erseler. Birinci nöbette o şey hürmet. Uzara hürmet bulsa, eğer iki cüftü ortası da bazen yüz yıllab, min yıllab kam gerek bulsa yaşayışım mümkün de böyleyim ben. Bu benim fikrim. Bu aileye kirgenden ki hürmet kılış, hürmet kılış şart ve mecburi. Çünkü sen, ya, ben bir kılp etmemiştim, kegen köyüyle gittim de, bu da ayını hürmet kılmaktı, kendisi o sınırını hürmet kılmaktı. Demek ki sen kırıp, mayla uyudu şuna kadar, sen konu kvagonun geçeceğim. Sen yakışık yapıp, eşiğinden çıralık çıkarı varken, degen fikirleyen oldu. Yok, uyum, cevabı, erkek kişi deyem kodda yaptı. Babır, mesela 22'ye çıkardı mı, 19 yaş buladı mı, kızla deyin, turmuş kuru degen payet. Bus butun, hemen sana oylayını bilip, tuzun katta, şekerin katta, kerçikin katta bilip var mıydı? Bunlar sana şu uyduğu kodda adamla. Olsun olsun olsun, yok ki kaynananı ozu örgütüp, ozunu anakasıya sop koyadı, ramkasıya sop koyadı de. Bunlar sana sal kıyınçiliği bulsa, erkek kişinin hem kolu da var de bunlar sana. Sekin konusun, bizden uydum hem de kanarsa. Mesela bir kıl kaynanalı var, 5'te turmayın deydi, 7'te tursayızan bola deydi. Lekin hamle cönü tazalap koysayın bola. Lekin min bolu zor, onam hakkıda. Onam hakkıda kıskaça etmek için. Onam, ota-ona, ben hamma uzun ota-onasını maqtaydi. Lekin, bitta narsa, onam gapni ochig'i, o'zi yemay yedirib, kiymay kiydirib, o'sha savdolarda turib, o'sha 20 ming so'm, 30 ming so'm musobaqaga ketadigan vznos pullarimizni ota-onam vaqtida qiynalib bizga topib berganda, o'sha qizlarni ham uzatdi, yaxshi ma'noda. Menga doim aytadigan gap onamdi. Onamni doim menga aytadigan gapi, agar men qizlarimga, kelinlarimga yomon muomala qiladigan bo'lsam yoki qattiq gapiradigan bo'lsam, men o'zimni qizlarimdan qaytishim mumkin deydigan juda ham aqlli ayol. Mashallah. Ana. Otangiz nima ish qiladilar? Dehqon, qolaversa, firmamiz bor, firmani yurgizadilar. Xo'sh, aktrisani sevishingiz mumkinmi? Mabodo ko'ngil qo'yishingiz mumkinmi aktrisa? Har qanday insonni sevish, ardoqlash mumkin. Men boshidanoq savol berdim. Endi kasbni yomon tarafi yo'q. Aktrisalarimiz ham juda ham yaxshi aktrisalarimiz bor. Bizga o'rnak bo'ladigan. Ha, albatta. Nima deymiz? Shuning uchun boshidanoq savol berdim. Millatimiz faxrlari ular. Boshidanoq savol berdim. Karyerani tanlaysizmi? Oilani dedi lekin. Oilani dedi. Oilani dedi. Oilani dedi, lekin danni ishim o'zini bilgani. To'g'ri, endi ma'lum bir jihatlarda o'zini yerga ishonishi mumkin, lekin o'zini juda ham kuchli ayolman deb hisoblaydi, o'zini qat'iy fikrini yo'lida ketadigan inson. Yaxshi, Dilafruz bizga yoqdi. Ha, nimadir demoqchisiz? Bunaqa ayollardan yaxshi oilaparvar ayol chiqadi. Shuni unutmang. Biram kamtarsiz deydi-yu. Bu bo'yicha kimga misol keltira olasiz? Mana misol keltira olaman. Mana muhabbat topamman. Menga yon bosmayaptilar o'zlari. Halima xonimdan boshqa kimlarda o'sha juda o'sha kuchli ayol sifatida o'sha o'zini yo'nalishini tanlagan ayollar sifatida kimni misol keltira olasiz? Ranosha Diyeva, Ranosha Diyeva, Gavhar xonim Zokirova. Kimni bu yoqda? Eshitasizmi? Bitta bitta narsa bor. Ko'p, juda ham ko'p unutmayin. Aktrisalarimiz hammasi ham ersiz yoki kimdir ikkinchi xotini yoki kimgadir nimadir emas. Ko'pchiligimizni oilasi, bola-chaqasi, chiroyli turmushi bor. Birgalikda dachi ijod qiladigan blogerlarimiz bor. Kuchli-kuchli.
Kuchliman degani bu erkak kishini uyida kuchliman, o'zimni har doim kuchli hisoblayman deganimiz. Uyga borgandan keyin har doim ojiza ayolga aylanamiz. Shuni unutmasangiz bo'ldi. Mana shu gapni qoling. Deb yuraman, men uyda Halima kelmayman. Ko'cha chiqqandan keyin ona sherman, o'ylab gaplashlaring deyman. Demak, Faberlic kompaniyasidan ajoyib jamlanma Dilafruzxon uchun. Endi bir yil davomida hech narsa olmaysiz. Buni ichidagilarga hattoki mening ham havasim ketyapti. Muhabbat opa, bugun tug'ilgan kunim. Bu ajoyib sovg'ingiz uchun. Ha, bugun ikki karra bayram uchun. Halima, o'zing shu gulni bittasi deydi-yu. O'zing gulni. Qo'llarib qolarmiz. Tabriklayman. Ota-ona esa, yaqinlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Bolajonim. Mana, Faberlic kompaniyasidan ajoyib jamlanma siz uchun. Yaxshi ishlating, chiroyli bo'lib ketding undan ham. Xo'p, bu hali hammasi emas. Hali hammasi emas. Orada men bitta kitob berib ketaman. Ayol matonati. Men mana shu o'zbek qizlarida hamisha sharm hayo. Sharm hayo. Va albatta iymon bo'lishini va matonat bo'lishini va sadoqat bo'lishini hamisha qizlarimdan iltimos qilib so'rayman. Va azizlar, ta-ta-ta-tam degan joylaridan rahmat. Abror Baxtiyarovichni marketing kursida o'qish uchun sizga voucher. Vau. Ko'ryapsizmi? Albatta o'qiyman. Eh, 3 million bu yog'ini aytmayman, qarang. 0 ko'p, 0 ko'p. 0 juda ham ko'p. Lekin bu baxt sizga nasib etdi, qarang. Rahmat. Bizga ham yozishyapti, Abrorbekning kurslariga o'qish qanaqa bo'ladi deb, hali batafsil yana gapirib o'tamiz. Buning uchun siz yor-yor dasturida kelishingiz kerak. Aziz, mana Odiljonga o'xshagan, haqiqiy o'zini fikri bor, tafakkuri bilan ish qiladigan yigitlarimiz kelishsin. Marhamat, biz taqdim etamiz voucherlarni va Abror Baxtiyarovichning o'zidan siz ta'lim olishingiz mumkin bo'ladi. Bugun sizni tug'ilgan kuningiz ekan, nazarimda sizga quyosh ham, oy ham boqyapti. Nima bo'lganda ham mayli, doim shunaqa omadli qiz bo'lib yuring. Demak, Mizan Tower'dan sizga yana 50%lik chegirma. Demak, siz sayohatni agarda yaxshi ko'rsangiz, marhamat, murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Siz 50% chegirmani qo'lga kiritgan bo'lasiz. Rahmat, juda ham xursandman, rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, bu karyera emas, men uchun birinchi o'rinda oila, muqaddas degan qiz Dilafruzxon bo'ladi. Albatta. Sog' bo'ling, hozir ketmay turasiz. Bitta murojaat qilmoqchi edim Odilbekka. Odilbek, hamma chiqqanimdagi kamchiliklarimdan uzr so'rayman. Bular albatta hazil edi. Sizni hamma qatori, hamma muxlislaringiz qatori juda ham hurmat qilaman. O'zingizga esa oilaviy baxt, o'zingizga munosib bironta chiroyli ayol topishingizga tilakdoshman. O'zingizni omadlaringiz yo'lida to'xtamang. Biz esa navbatdagi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz, kering marhamat. Gulandom Nosirova 20 yoshda Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan turmushga chiqmagan hozirgi kunda aktrisalik kasbini egallash uchun ta'lim olmoqda. Otasi harbiy bo'lganligi bois ham har sohada, shu jumladan oilaviy munosabatlarda ham tartib bo'lishini yoqtiradi. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Va alaykum assalom. Juda bugungi kelinlaringiz tetikkina. Tetik, dadil, dadillar. Ismingiz Gulandonmi? Ha, Gulandon. Meni rahmatli onajonimni ismlari. Gulandonxon, Toshkent davlat san'at oliygohida o'qiydi. Hali studentka deydi-ku. Lekin hozir ijtimoiy tarmoqlarda ham faoliyatini davom ettiryapti. 20 yoshda. Qashqadaryodan, deydi. Qashqadaryodan. Qashqadaryodan qayerdan? Qarshi shahridan. Qarshidanmisiz? Aha. Shu 20 yosh yaxshi turmush o'rtoq bo'lsa, turmushga beriboramiz deb kelinligi nomzodligi. Ko'zlarim sog'inar bir zum ko'rmasa, qo'llarim titraydi, qo'ling tutmasa bu jonim qiynaydi, tafting sezmasa, seni menga bergan Allohga shukr degan qizga. Yo'q, ochilib o'tiribman-ku. Xo'sh, Odilbekni taniysan? Rostini aytaman, bu kishini tanimayman. Ye, ana. Ana bo'lmasam. Ye, kallamaydi. Gulandamxon. Assalom. Men aytdim-ku sizga, siz mana onajonimni nomlari bilan kirib keldingiz. Men yuragim hali ham titrashni qo'ymayapti. Endi bitta savol. Oilangizda nechta farzandsizlar? 4 tamiz. Nechtasi oilali bo'lgan? Opam turmush chiqib ketganlar. Ha. Biror marta bir uyga arazlab kelmaganmi? Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Ana. Nima uchun shu savollarni beryapman? Chunki opalarning hayoti ham ko'pincha singilga andoza bo'ladi-da. Shu opasi, opalar, qadrli opajonlar, o'zim o'rgilay sizlardan.
Şu sizler uzadığınızdan keyingi ukalarını, singillerini çukurroq o'ylanglar. Şu nimadir bo'ladi-yu opasi şu 10 kunda bir arazlab kelaveradigan bo'lsa, bitta sovchi kelsa, ha, qaray buni o'ylasam bo'lmaydi deydi. Nima gapsa opasi 10 kunda bir shu yerda deydi. Tamam, ketdi. Şu kızın hayatı barbod bo'ldi singlisi. Yaxshi bo'lsa ham ketmay qoladi. Yo, kemam naqa narsa bo'ladi. Agar hayot shunaqa bo'ladigan bo'lsa, undan ko'ra yerga tegmay qo'ya qoling degan fikrlar ham bo'ladi. Ana shunaqa. Oilaga nisbatan nimasi ketadi-da. Odilbek eshitganmiz shunaqa holatlarni. Bo'lishi mumkin. Lekin kim uchundir kim hech qachon javob bermaydi deb o'ylayman. Ba'zida endi qanday tushuntirsam ekan? Opa boshqacha bo'lsa, singil boshqacha bo'lishi mumkin. Bir xil degan gap shuncha bo'lmaydi. Odatda shunaqa bo'ladi. Har doim shunaqa bo'ladi. Bir-biriga o'xshamaydi-da bolalar, bilasiz. Bir-biriga o'xshamaydi. Umuman yer bilan osmon har qaysisi. Xo'p, Odilbek, agar hayotda shunday bir qizni yaxshi ko'rib qoldingiz-da, edi siz sportchilarga ko'pincha bu narsa taqiqlangan, men bilaman. Ko'chada urushish mumkin emas sizlarga. To'g'rimi? To'g'ri. Ha. Endi bitta qizni sevib qoldi. Aytaylik siz shu kafelada birontasida o'tiribsiz, yaxshi ko'rgan qizingiz bilan. Kimdir kelib shunga tegajoqlik qildida va shilqimlik qilib gaplashlay boshladi. Mana shunday paytda endi siz urib yuborishingiz mumkinmi? Yoki u sportchilik, boshqa narsalar, kasblar chekada qoladi unaqa payt. O'zimizga tegishli bo'lgan ayollarni himoya qilmasak, erkak kishi bo'lib nima o'qib yashayapmiz biz? Demak, urushadi, qana ishda urushadi, qana qilib indamaydi. Sport keyingi o'tadi uje. To'ppa-to'g'ri, shaxsiyat birinchi o'rinda turadi-da. To'g'ri. Odilbek, o'zim o'rgilay. Sizni tarbiyalagan ota-onangizga ming rahmat. Men to'g'risi shundoq tan berdim shu bolani har tomonlama aql zakovati tafakkuriga, to'g'risi. Endi qizimizdan sen o'z umuman bu turmush o'rtog'ing, kelajakdagi turmush o'rtog'ing qanaqa inson bo'lishini xohlaysan? Masalan, sportchimi yoki xirurgmi, vot bo'ladi-ku, quruvchimi, o'zi niyating qanaqa? Bu masalan, bu dunyoda odam o'zi niyat qiladi va unaqa ideali bo'ladi. Ha, shunaqa. Qanaqa o'zingni timbol aktrisasan, fantaziya yaxshi ishlash kerak. Birinchi navbatda meni turmush o'rtog'im bo'layotgan inson kelajakda birinchi navbatda o'zini yaxshi ko'radigan, o'zini sevadigan, oilam, uyim, joyim deb yashaydigan inson bo'lishi kerak deb o'ylayman. Birinchi navbatda oila. Kasbchi. Kasbi menga qizig'i yo'q. Oilani boqsa bo'ldi. Keyin meni kiyinish darajamga e'tibor berishini xohlayman. Men bunaqa uzun yoki anaqa kiyinib yur deyishini xohlamayman. Normalni o'zingga qarab chiroyli bo'lib yur deyishini xohlayman. Demak, siz erkak kishining fikri, demak, aka, ota ularning fikri qiziq emas, faqat kiyinish, boshqa yo'nalish o'zingizni qat'iy fikringiz bor, tushunishim bo'yicha shundaymi? Da, fikrim bor o'zimni. Rahmat, boshqa savolim yo'qman. Qani, bu narsalarni zamonaviy qizlar hali yosh bu qizlar, bularning o'zini fikri bor. O'zini gapirish kerak, jiluvini tortish kerak. O'shanchi boyasanga yetdim. Mana boyasanga yetdim. Mana u qizni ota-ona tarbiyalaydi-da. Nari uyga borganda, erinikiga borganda, u yog'ini endi mana qo'lim mana maydafimda o'qiydi deydi-ku, ana o'sha narsani bu uydagilar qiladi. Halimaxon qilganlar-ku. Qani nariga kelining chaqir deb ko'rganmisiz Instagramda Halimaxonni? Ana shuningni kelin qilaman deydi-yu. Bitta qo'shimcham bor, ming bor uzr gapinglar bo'ldim. Xo'sh. Endi har xil fikrlar, qat'iy fikr, tarbiya haqida gap ketyapti. Men ayol kishini suvga o'xshataman. Suv obi hayot deydi-ku. Suv choynakka tushsa, choynak, piyolaga tushsa, piyolaning shakliga kiradi. Endi boyagi hurmat tushunchasini ozgina qo'shamiz. Agar erkak kishini shunchalik hurmat qilsa, shunchalik yaxshi ko'rib, chin yurakdan hurmat qiladigan bo'lsa, har qanday vaziyatga tushib ketadi. O'zaro hurmatga bog'liq. O'sha jilo, o'sha e'tibor. Mana mabda o'zi hamma yerda shu narsa ko'rsatiladi. To'ygacha hop, hop, hopdi, to'ydan keyin o'z bilganini qiladi. Bu narsa buni oilasiga, qizlarning oilasiga ham tegishlidi. Toshdek qotgin. Nima desa, o'shalar sen o'shalarni xasmisan, sen eringni xasmisan deb ko'ndirishga erkak kishini ham bu hayotda katta roli bor. Hali ham muhabbat opa, lekin yana bitta narsa bor. To'g'irlash ham qiyinmi deyman-da, o'rusida bitta gap bor, Garbatov va Magilov private deydi. Bor unaqa. Qishiq daraxtda agar g'alati bo'lib o'sgan bo'lsa, uni to'g'irlaguncha u yo, bitta narsa, Gulandom. Endi salgina yerga tushib, zaminda yuramiz, seni. Sevgi mana men degan qirollarni qizini ham, podsholarni qizini ham, eshitgansiz-a, afsonalarda, ertaklarda ko'p
Şunda yaxşı görüp qalsa, çöpanını oğrını yaxşı görse, yok ki aytaylik, o şey, nimani, merganı yaxşı görüp qalsa, şunda ot degine aylanıp qaladı da. Bo'lishi mumkin mu shunaqa holat sizda ham? Bu hayot bo'lishi mumkin. Ha, katta gapirmang, xo'pmi? Nonni katta-katta tishlang. Lekin gapga kelganda sal pastroq yerda yuravering qizim. Ha. Hozir shunaqa emotsiyalarga berilgan paytda buni. Yoshida hozir. Hozir shunaqa yosh. Ular ekan-ku mana kuldingiz, shuncha tomoshabinlar yuziga kulgu. Bu siz mundoq emas. Hakikaten kimgadir yaxshi kayfiyat ulashish juda ham katta. Yigit ekansiz bor-u. Men o'zimni fikrimni aytdim, xolos. Gapirmang desiz, oxirigacha jim bo'l. Ve arazlap ham qo'yasizlar. Toba. Endi bu yerda hozir hamma misolchi bizga qo'liga qog'oz yozib bermaganmiz. O'zidan kelib chiqib chiqqanmiz. Sal hali o'zini bilmay qolsa muhotibam borlar, chop turadigan. Birinchi zarbalarida yelkalarga, bellarigacha nima deysiz, shunaqa bo'ladi. Yaxshi kayfiyat yarashar ekan bu qizga. Yo, bu shunaqa, bu boshqa bo'lmoqchi bo'ladi-da. Yo, Halima kam aytganlarida Borun oldiga qo'y kelib qoladi, bilmay qoladi, deb bilar o'zi. Sekin tribunaga chiqdim, takor yorib tashlayman deb o'yladi. Mana qarang, ulardan shu yerda o'tirganini bilmay qoladi. Ulardan xon. Qarang. Masalan aytaylik, siz blogersiz. Bitta chiroyli shu bugun post qo'yishingiz kerak oila haqida. Qanday qo'ygan bo'lardingiz? Nimalardan foydalanasiz? Qaysi so'zlarni qo'ygan bo'lardingiz? Qani? Bitta gap bilan ifodalayman, muhimi oila. Muhimi oila. Bo'ldi. Oilani tanlash kerak bo'ldi-da. Kim qanaqa tushunsa tushunsin ha bu postingizni. Hammani o'zining tushunchasiga bog'liq. Muhimi oila. Qara, yana senga bitta savol, endi hozir bu savol qanchalik mantara o'zi men bilib aytishim kerak. Ko'rdinglarmi? Halimaxon, muhimi oila mavhumda unaqa nom qo'yilmaydi. Shuning uchun unaqa emas, bu hali blogerlar hozir bu yoshlik qotdi bu gaplarga va buni tan olaman. U bilib ham turibman. O'shaning uchun sal fasloda gapirganda o'tganlar muhotibam to'ppa to'g'ri. Chunki bu yerga chiqqan odam bo'ldi zo'rman yoki blogerman, zo'r bo'lib ketaman yoki mamitdaman shunaqa ochko olaman deydigan narsa emas. Bu hayotda bu seni qaynotchilikka hech kim chaqirmadi yoki o'zing qizi bilan ulanib kelmadingmas-da. Qashqadaryodan kelibsan, Toshkentda o'qiyapsan, to'g'rimi? Kvartirada turasan. Kim bilan yashaysan bu yerda? Bobomlar bilan yashayman. Bobomlar bilan ayol kishi yo'q, faqat bobolar. Bobomlar bor. O'sha bobang, buving aytib o'tgan deysan menga. Bobomlar, buvimlar. Ota-onang qayerda qolishgan? Ota-onam ham bu yerga kelib turadilar, ko'pmas. Ko'proq qarshida. Ular nima ish qilishadi qarshida? Onam o'qituvchilar, adam ichki ishlarda ishlaydilar. Qarshimasmi san'atkor bo'lishingga? Yo'q. Lekin-chi, men Gulandomni hech bir bobosini, bibisini qo'lda katta bo'lgan qizga o'xshatmadim. Juda ham erkatoysiz. Yoki sizga shunchalik bir nima berib qo'yishganmi? Bilmadim. Chunki, bilasizmi, hali katta bo'lmagan bolachasiz-da. O'zingizga aytishadimi Gulandom? Ko'pmas, bu gaplarni ko'p aytishmaydi. Ko'p aytishmaydimi? Sizga Anzirat buvi kerak ekan-da. Ha. Balkim kerakdir. Yo'q-da. Ruxsat et bir tushiray bilan. Anzirat, ruxsat et bir tushiray deydi. Anziratdan olib kelib qo'yamanlar. Bechoran qiynab tashlaydi. Yo'q. Endi Qashqadaryoda o'ziga mos kuyov ham chiqib qolishi mumkin-da. Ye, mana bu qiz chiroyli qiz bo'libdi, Toshkentga ketib qopdi-yu deydiganlar bor. Endi biz buni oilaviy sharoitini ham ochishimiz kerak-da. Qatdan qaysi shahardan, kimmi qizi, kimmi bolasi masalan-da. Mana ko'pchilik Qozog'istonda, chet elda, Rossiyada ishlayman deb kelgan bolalar ham bor. Uylansang xotiningni olib ketasanmi deymiz. Yoki bir-birini bitta institutda o'qib, jurnal fakulteti ham bitta bo'lgan-u, lekin bir-birini ko'rmagan studentlar ham kelib qoldi-da. Shunaqa narsa bor. O'shaning uchun biz so'rab olamiz. Qanaqa nima, kim bilansan, nimasan, shunga qarab endi bu ko'rsatuv kel, bo'ldi, shuni olish shart, erga tegish shart degani emas. Ba'zi favqulodda ko'pchilik ko'radi bu ko'rsatuvni, juda ham ko'p odam ko'radi. Shunga balki o'zgilasdan ortmas qizimiz Qashqadaryodan. Alp yigitlardan deb olmanda. Ha, yana bitta narsa bor, Dodajon. Bilasizmi, mana sizga endi Abror Baxtiyorovich o'ylangan. Telegram qasida bizni hattoki shunaqa insonlar ko'rishadi, oila fanlari doktori bo'lgan insonlar bor. Oila sohasida professor bo'lgan insonlar bor-da. Bizni gapirayotgan gaplarimiz ularga albatta har tomonlama ma'qul kelishi shart. Chunki biz oynay jahondan turib gapiryapmiz-da. Mana shunaqangi qizlar, ishoninglar. Aynan oilaga tezda ko'rikuvchan bo'lishadi. To'pa to'g'ri. Shu shundoq chiqqanidan ko'ringda shashtirish tas-tas. Xudo aytadi-yu, ana shu kelinni kelin qilaman deydi-yu. Mana shunaqangi qizlar oilaga shunaqangi bir pastda bo'ysunib ketadi.
kudu numa yasaydı ku torta numa kandalotta yasaydı yu. Uzun bilir mi diz şuna kalıgız? Judayam xursandman bu kishini gaplari uchun. Alohida rahmat. Bu qizimiz hali yosh bo'lganliklar uchun. Bilinyapti? Azgina erkalik bor. Erkalik bor. Lekin bu narsalar hammasi o'tib ketadi. Kimlandir gaplashib yurganmiz qanaqadir yigitlar bilan. Gaplashmagan. Mana o'zimni yaqin o'rtoqlarim bo'lgan, o'zimga yaqin piyarchikalarim bo'lgan, kasbdoshlarim bo'lgan, birgalikda vayilla soha, o'sha sohalarda olib yurgan kursdoshlarim bo'lgan. O'z ko'proq qiz bolalar bilan o'rtoq bo'lasanmi, o'g'il bolalar bilanmi? Qizlardan juda ko'p emas, bolalarga. Chunki ko'p pant deganman, qiz boladan qiz bolaga do'st chiqmaydi. Men o'zim manaqa bu fikrim. Zo'r narsada yuradi, yigitini o'rtog'i ham olib qo'yadi. Shunaqaroq bo'ladi, tek qizlarda, to'g'rimi? Shunaqadan pant deydi-ku bular. Hop, ertaga agar erga tegadigan bo'lsangiz, unda o'rtoqlaringiz nima bo'ladi? Dugonalaringiz nima bo'ladi? Siz qiz tarafdan kim keladi to'yga? Kelajakdagi turmush o'rtog'im nima desa, o'sha bo'ladi. Kechi desa kechaman, agar dalchi to'g'ri tushunsa, dalchi ketaman. Siz o'zi boya kiyimga ruxsat so'ramoqchimasiz? Qana qilib to'yingizga keladigan odamlar haqida? Endi ko'nikyapti, sekin-sekin, endi ko'nikyapti. Yo'shi turdi. Ikki tarafdan keldi. Yo'shlavotdi. Qarasaki randaladik. Darov o'ziga joyiga tushib qoldi bulandan xon. Assalom o'zimni. Bizlar o'zbek qizlarini baribir yaxshi ko'raman. Dünyanın qaysi chetida bo'lmasan, shu mashinda hozir Halima xonim aytgandek hurpayib shunda kelsa ham, jonim men deb yelkasini shunda silab qo'ysiz, lekin bitta narsa aytaman, mana bundan battar bo'lganman-man. Men ashi bu hozir meni -0.1 bo'lishi mumkin. Men lekin vaqt kelsa bizlarga ham uydagi tarbiya, ota-onani gapi gap bo'lgan er bilan yashash kerak, o'shani ko'rish kerak. Men aytaman, men uyda Halima kelmayman. Ko'chada endi o'zingiz uchun Halima xonman, masalan-da. Butta ayol kishini e'tibor qilish erkak kishida. Men uni bilaman, chunki o'zimni xo'jayinimdan kelib chiqib aytaman. Bunaqa qizlar ertaga uyi ham, ko'chani ham, oilani ham, bola-chaqani ham eplaydigan qiz bo'ladi. Yaxshi. Bu prosta olov paytida, hozir buni olov payti. Shuncha boya suv deding-ku, bu olov. Ko'rsam bir-biriga sal to'g'ri kelmayapti-da. Lekin bu qiz, misolchi, men ko'zim yetadi, chunki shu stri, ana ozligini olib oldirib qo'yadigan emas, lekin buni tushunadigan turmush o'rtoq kerak. To'g'ri, u aytgandek hamma narsaga ruxsat berish kerak, xohlaganini qilib yurish kerak emas. Jilovlaydigan, kerak bo'lsa uyda o'tkazib qo'yadigan. Bu qiladi bu ishni bu qiz. Lekin yarim narsaga hayron qolyapman. Siz ichki ishlar sohasida ishlaydilar dedingiz otangizni. Endi pagonli insonlarni oilasida katta bo'lgan qizlar hamisha qancha erkatoy bo'lmasin, ular baribir hayotga, oilaga nisbatan ko'nikuvchan bo'ladi va erkaklarning hurmatini boshqacha joyiga qo'yadi baribir. Men shunaqa deb o'ylayman. Savolingiz yo'qmi Odilxon? Yo'q. Abrorbek savol yo'qmi? Nima deymiz? Oilaga tayyor bo'lishingizga tilakdoshmiz, nima deymiz boshqa gap endi? Tomoshabinlar chiqarsin xulosani. Yaxshi. Bo'lmasa Faberlik kompaniyasidan Gulandamxon qizimizga 1 yillik jamlanma. Marhamat. Azizga qilib ishlatasiz. Sarpalariga chiroyli qilib olib qo'yasiz. Sarpaga ekan. Sarpaga va albatta men sizga Ayol matonati degan bir kitobni beraman. Albatta o'qing. Kitob o'qigin, juda ham yaxshi kitob. Rahmat kattakon. Albatta Abror Baxtiyorovich bizni dasturimizda ishtirok etayotganlardan foydalanib, o'zlarini voucherlarini beryaptilarki, kelganimga yarasha foydam tegsin. Shunaqa. Marhamat, 3 million so'mlik mana sizga ajoyib voucher marketing kurslarida. Lekin o'qigan. O'qishingiz mumkin bo'ladi onlayn. Zo'r motivatsiya beradigan, sal popugini pasaytirib qo'yadigan Abror Baxtiyorovich. Men motivatsiya bermayman, men naborot motivatsiyasini tushirib yuboraman. Tushirib olasan. Tushirib olgan joydan ko'tariladi. Har bir odamga baribir marketing kerak. Bu shaxsiy brend bo'ladimi? Endi misolchi aktrisa bo'lsangiz, baribir shaxsiy brendda u brendni ko'tarish kerak. Bozor qanaqa ishlashi bo'yicha, kreativ qanaqa qilish kerak bo'yicha, de promotionni qanaqa qilish kerak bo'yicha hamma joyda qo'l keladigan shu kurs. De tavsiya qilaman. O'qishimiz onlayn bo'ladi. Ko'p vaqtingiz ketmaydi. Kuniga 15 minut, 20 minut vaqtingiz ketadi. Shundoq ko'rasiz, bo'ldi, oladiganingizni olasiz. De agar mabodo foyda bermasa, siz hamma darslarga qatnashsangiz u foyda bermasa, pulni qaytarib beraman. Mana mana shuni so'mni beraman, mana yozib qo'ygan pulni bor, ha, so'mni o'zim sanab beraman shtirini. Agar foyda bermasa. Albatta Mizantordan sizga ajoyib yana 50% chegirma ona joningizni olib bemalol sayohatga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Mana. Alohida rahmat, kattakon.
Menimcha endi bularni ko'rib, aytadi-yu, mana bundan keyin sening sigirlaring bolalaydi deydi-yu, xudo xolasa yor-yor dasturiga keladiganlar ham ko'payadi. Gulandomxon qizim sog' bo'ling. Rahmat kattakon, charchamanglar. Odilbek. Babay. Ukajonim, mana bir emas, ikkita qizimizni ko'rdingiz. Xo'sh, fikringiz qanaqa endi bugungi kun qizlar haqida? Nima deymiz? Biri o'zini karyerasini, men o'zimni fikrimni aytaman, fikrimni so'radingiz, karyerasini tanlab bo'lgan, men hali ma'lum bir darajaga cho'qqiga yetishim kerak degan qiz. A keyingisi bola hali. Qani yaxshi bir uyim joyim deydigani. Yana bir kelasiz. Kelasan de aylanma. Nima bu? Ye? Shaxsan muhabbatda pez, yor-yor ichida bo'lib turib, bo'zchi bo'zga yalchimas deganlaridek deydi-yu. Hali ham kizlashdim, o'g'limga mana hali ham qiz qidiryapman. Ko'ryapsizmi? Hamma kulyapti ustimdan. Muhabbatda bir yor-yorni o'zingiz, xo'p, nima bo'pti deyman. Odamlar o'ylashadi. Bu kelin topish, kuyov topish oson deb o'ylashadi, lekin qachonki boshiga tushsa, mashhurpan bilasiz, o'quv markazi rahbari. Har kuni deylar Muhabbatxon, meni eshigimdan deylar, kamida 500 ta qiz kirib chiqadi deydilar. 500 ta. 3 yil kelin qidirganman deydilar. 3 yil, bu oson gap emas. Meni ma'qullaydiganlar juda ham ko'p. Muhimi ilohim adashmasa yoshlarimiz, muhimi ilohim osmoniy nikoh yerga tushsin. Xo'sh, Odilxon, bugun o'xshamadi. Ilohim Xudo xohlasa, keyingal shu janglaringizni o'tkizing. Ukangizni o'ylantiring. Xudo xohlasa, keyin yana bir keling, ha? Abrorbek, nima deysiz? Taklif qilamiz va mana o'ylashim bo'yicha hozir mana sizni ko'rishdi va o'ylaymanki, ana uchar xolalarimiz, ammalarimiz tez-tez harakat qilib, muhabbatga shunda danilarni berishadi, muhabbat sizga beradi. Kartochka qilib olasiz, ketdi, o'zingiz o'rasiz. Kartochkadan tashqari bitta murojaat qilmoqchiman. Hurmatli yodiyor ko'rsatuvning tomoshabinlari, muxlislari, yaxshi qo'shningiz bo'lsa, ammalarni qizi bo'lsa, orqa qo'shningiz bo'lsa, sekin ko'rsatuvga mash qiz Odilxonga juda mos, bitta gaplash beringlar, ko'rib ko'ringlar desanglar, bevaral olib kelasizlar, Odiljon bilan biz o'zimiz sekin ko'rishtirib. Rahmat, ta'riflar uchun. Juda ham ko'p savollari bor, juda ham qaynagan, qaynoq yigitlardan. Lekin Halimaxon albatta kelib ishtirok etish kerak, siz ko'rishingiz kerak, men ko'rishim kerak. Qani Odilxonga kim turmushga chiqadi? Bu orqa varotdan ish bajarilmaydi. Ammo xolalarni Halimaxon aytganda ishga tushirasizlar, lekin kelasizlar bu yoqqa, albatta ishtirok etish sharti bilan. Odilbek ukajonim, bu gal o'xshamagan bo'lsa, Xudo xohlasa albatta keyingi gal o'xshaydi. Bo'lmasam biz Fabrik kompaniyasidan sizga ajoyib 1 yillik jamlanmani marhamat taqdim etamiz. Onalarimiz va singillarimiz xursand bo'lar ekan. Yo'q, erkaklar uchun. Bu aynan erkaklar uchun jamlanma. Ha. Va ayni damda Abror Baxtiyarovichning kurslaridan ajoyib bir sizga voucher. Hozirgina aytdim, 3 million so'mlik voucher taqdim etyapmiz. Marhamat. Siz kurslarda onlayn qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Zo'r marketolog chiqadi, ishoning. Rostda. Aratorsiz. Zo'r marketolog chiqadi. Va to'yingiz bo'lgandan so'ng kelinni olib, bir oylik asal oyiga ketishdan oldim. Mana shu Mizan Tower'ga murojaat qilsangiz, sizga 50% lik chegirmani qilib berishadi. Marhamat. Kattakon rahmat, lekin asal oyi qishloqda bo'ladi. Azizlar, demak, dasturimizni ko'rib, tomosha qilib, siz ham albatta o'zingizga tegishli xulosalarni chiqaryapsiz. Bu ajab emas. Bejizga aytishmaydi-ku, birni ko'rib fikr qil, ikkinchisini ko'rib shukr qil. Halimaxon, xayrlashamiz. Albatta, xayrlashamiz. Yor-yor ko'rsatuv juda ham bugun boshqacha tarzda. Abror Baxtiyarovich aytganlar deb men gapirmayman. Kuyovlarim o'zi dadil dedilar, chunki qizlar ham dadil keldi. Yoshlarni turmushga chiqmagan, turmushi bo'lmagan yoshlarni ko'rsatuvga taklif qilamiz va biz shu yerdamiz. Zo'r TV imkoniyatlar kanali. Hammaga rahmat. Xo'sh. Baxt izlashda davom eting. U qattadir shu yerda. Aman bo'linglar. Azizlar, dastur boshida va'da qilingan gap. Xo'sh, inson hayotidagi eng ulkan qarz nima bu degan savolimga hamma o'zicha bir yoqqa, bu yoqqa kalkulyatsiya qilib, ya'ni hisob-kitob qilib ko'rdi. Bu bizning hissiyotlarimiz ekan. Azizlar, hissiyotlarimiz bizga qarz berlar ekan, qarang. Shuning uchun ham biz bu narsani qadriga yetishimiz kerak. Xulosa chiqarish o'zingizdan. Har galgidek dastur so'ngida hamkorlarimizni albatta eslatib o'tamiz.
Faberlik kompaniyasiga, Boladam liboslar do'koniga va albatta ko'rinish uchun esa Umidaxonim Muhammadxo'jayevaga chin dilimizdan minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi didor qadar omon bo'ling. Vaqt o'zi nimadir, men bilolmadim. Senga nima ekan, tushunolmadim. Ammo armonlarning azoblaridan qancha tirishsam ham chiqa olmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan rohat emas faqat chidam va bardosh.